Bunisiga nima deysizlar endi, qadrdonlar, YouTube kuzatuvchilari, obunachilarimiz, kanalimizni hurmatli yurtdoshlar. O'sha mashhur bo'layotgan konteyner profillaridan navbatdagi ishimizni xudo xohlasa obzor qilamiz. 24 ga 50 metr bo'lgan joyimizni shu ko'rinishlarda tayyorlab o'rnatdik. Ajoyib holatlarda chiqdi, mustahkam, baquvvat. O'rtada e'tibor berayotgan bo'lsanglar, ustun tushmagan. Mana bemalol ko'taradi, cho'chimasdan. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar aka-ukalar. Xizmatlarimiz O'zbekiston bo'ylab. Yonboshdan ko'rinishi. Firmalarimiz orasi 1,5 dan tushgan. Firmamiz уклон i 3,5 metrga ko'tarilgan, eng cho'qqisi ikki tomonga. Firmamiz eni 24 metr. 24 metrga ustunsiz holatlarda tayyorlab o'rnatdik. Tepadan ko'rinishini chiqaramiz. Mana, qadrdon yurtdoshlar, tepadan ko'rinishi. Reykalarimiz ham o'sha konteyner materiallardan bo'ladi. Bemalol Lexan, profnasni qatlasa ham bo'laveradi. Aytib o'tish kerak, bu qilingan ishimiz ustiga sendvich panel bilan tepasini yopib beramiz. Xohlasa profnasl, xohlasa sendvich. Kimga qanaqa holatiga qarab qatirib beraveramiz. Yon tomonlardan ko'rinishi. Xudo xohlasa tepasini yopish jarayoniga yaqinlashyapmiz. Oldiga ham zardivorlar urib, bloklar urib tayyor qilib qo'yganmiz. Xudo xohlasa здания miz bitdi. Tepasini yopsak, yog'in chachin boshlanmasdan tugatib olamiz. Bu qilingan ishimiz Jizzax viloyatida bo'lgan.